Cho'chimang, hamma qizlar siz bilan asabiylashib gaplashadi. Спокойный savdo qilsak bo'lmaydimi siz bilan? Hop, o'zi endi kelgan bo'lsangiz, спокойный xohlayotgan bo'lsangiz, спокойный savdo bo'ladi siz bilan. Shunaqa qilaylik. Bering telefonni. 17. Hop, maniki bilan bir xil bo'lsin sizni. Да, конечно. Manimcha sochingiz kir. Sochim kir bo'lgani bilan o'zim такой man. Вообще-то. Voy. Mani sochimga qaramaydi. Qatingizga qaraydi. Sizga nima? Telefonni oling, спокойный savdo qilaylik dedim siz bilan. Hop, ne asabiylashib ketyapsiz? Siz o'zingiz hamma qiznikini qichitarkansiz-da. Voy, sal o'zingizni Oling, bosib tez-tez oling. ko'ring mana buni. Ko'ryapman. Necha pul olasiz buni? 2000. 2000? Да, 2000. Nimani narxi? Telefonni narxi. Telefonni narxi unaqa pul emas u hozir. Shunaqa narx. Mana qarang, sizlarda yoz bilan qish almashib qolganmi deyman Man a? shu yerda turaman, tez 5 minutga chiqdim. Ha, mana qarang, muzlab qolyapman. Biza tomonda qish, sizlar tomonda yoz ekanda. Tez-tez olsangiz kirib ketaman, sovqatmayman. Hop, necha pul bo'ladigani? 2000. Bo'ladigan narxini ayting. 2000. Telefonni narxi unaqa emas. 1300. Nima? Вообще 1300. bo'lmaydi, 2000. 1400. Yo'q, bo'lmaydi baribir. Necha pul qilib berasiz? Siz bilan hali ko'rishmasak bo'lmaydi lekin. Kechroq. 1900. 1900 100 dollar tushib berdingizmi? Да. Yo'q, menga qarang, o'zi Ya yengisi. menga qarang, panga qarang qilmang. 2000 etdim o'zi. 100 dollar tushaman. Sovqatdim, uyga kirishim kerak. Hop, baqirib tashlamang. Kim aytdi sizga unaqa спортивный kiyim olgan deb? Men zaldan kelyapman. Haydod. Menga qarang, bo'pti, yengisi 1700, 1650, 1700 turibdi. Bu ishlatilgan, 15 ta sikl bu bo'lgan. 700. Hop, 1,5 ming dollar beraman, telefon menga o'tdi. O'zi Malika olib tushib narxlatdingizmi? Necha pul narxladi? Sekinroq gapiring birinchidan. Ikkinchidan 1900 dan pastga tushmayman. 1,5 ming dollarga olaman. Ketaman. Cho'chimang. Bo'ladimi? Rozimisiz? Uyingizdan korobkasini olib chiqib kelamiz faqat. Korobkasini olib chiqmabsiz. Rozi bo'lsangiz, simi bilan korobkasini olib chiqib kelamiz. O'zim olib chiqib beraman. Hop, mashit degan, birga chiqib kelsak bo'lmaydimi? O'zim olib chiqib beraman Hop, dedim. sekinroq gapiring, odam uxlayapti, turib ketadi. Menga nima? Tanimayman-ku. Hop, Tez-tez oling, men ketaman. Hop, bo'ldi, menga qarang. 1,5 ming beraman, chiqamiz, korobkasini sekin menga olib O'zim olib berasiz. tushib beraman. Simini ham olish kerak-da. Да, bo'ldi, kutib tursangiz o'zim olib tushib beraman. Shoshilyotgandim. Shuni olib olaman, ketaman. Men ham shoshyapman. Olib tushib Bo'l, beraman. rozimisiz 1,5 mingga? Bo'ldi, давай, kelishdik. Ketdi.